Haqiqiy Chorsu bozor xonimini Chorsida tug'ilib o'sgan oyijonim retseptlarida ko'rsatib bermoqchiman. Videoga like bosib, saqrang chiqib oling. Muzday suvga tuz solib aralashtirib, un solib, o'rtacha yumshoqlikdagi xamir qoramiz. Qorgan xamirimizni paketga solib, 15 minut tindirib, zuvala qilib, yana 15 minut tindiramiz. Yarim soat dam olgan xamirimizni o'zimizga qulay bo'lgan uslubda yupqa qilib yoyib olamiz. Yoyilgan xamir ustidan o'simlik yog'i surtib, videoda ko'rsatilgandek bir xil shaklda kesib olamiz. Nachinkasi uchun kartoshka va piyozni to'rab oldim. Xohishga ko'ra tuz va o'simlik yog'i solib aralashtirib olamiz. Yog'lab kesilgan xamirlarimiz ustidan nachinkani solib, videoda ko'rsatilgandek tugib olamiz. O'zimizga o'xshab chiroyli bo'lib tugilgan xonimlarni yog'langan listga joylab 40 minutga qasqonga jo'natamiz. Ustidagi sous uchun piyozni tillarang qilib qovurib, tomat va suv solib aralashtiramiz. Qaynab chiqqandan keyin bir bo'lik sariyog', tuz va shakar solib 15 daqiqa past olovda qaynatamiz. Pishgan xonimlarimizdan ustidan sous qo'yib, ketma-ket terib olamiz. Yana ham mazali bo'lish uchun ustidan paket yopib, 10-15 minut tindiramiz. Profilimga ro'zg'orbob va ishonchli retseptlarni joylab boraman. Meni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'ling.